Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlarga men Mitch Albomning Morri bilan seshanbalar asari haqida gapirib bermoqchiman. Bu asar 2020-yilda o'qigan kitoblarim ichida eng yoqqani bo'lib turibdi. Nima uchun menga juda ham iliq taassurot qoldirdi bu asar? Mana shu haqda bugun suhbatlashamiz. Qani ketdik. Amerikalik yozuvchi va jurnalist Mitch Albomning Morri bilan seshanbalar asari real hayotdagi voqealarga asoslangan hisoblanadi. Bosh qahramon Morri Schwarz real hayotda bo'lib o'tgan shaxs va u Mitch Albomning ustozi hisoblanadi. Asar nimadan tashkil topgan? Asar voqealari Mitch Albom va uning ustozi professor Morri Schwarzning o'zaro hayot haqidagi suhbatlaridan tashkil topgan. Morri Schwarz ALS kasalligiga duchor bo'lgan. ALS bu amiotrofik lateral skleroz deb ataladi. Bunda insonning o'sha markaziy nerv sistemasi umuman tuzalmaydigan holatga kelib qoladi. Mana shunaqa kasallik hisoblanadi. Bu kasallikni birinchi marta 1869-yilda Charko aniqlagan. Charko bu o'sha mashhur Zigmund Freydning ustozi hisoblanadi. ALS kasalligiga duchor bo'lgan yana bitta mashhur shaxs bor. Bu mashhur fizik Stephen Hawking. Morri ALS kasalligiga chalingan va bir necha oy umri qolgan. Va o'sha o'limi yaqinligini Morrining o'zi biladi. Tasavvur qilib ko'rganmisiz, inson o'limi yaqinligini bilishi unga qanchalik darajada ta'sir qiladi. Psixik jihatdan ko'tara olmaydigan insonlar bu narsada o'zini juda ham yo'qotib qo'yishi mumkin, lekin professor Morri o'zini yo'qotib qo'ymadi va o'sha qolgan bir necha oy umrini insonlarga hayot haqidagi bilimlarini berishga sarfladi va o'sha har bitta lahzasini, har bitta soniyasini qadrlash bilan o'tkazishga ahd qildi va o'limni mardlarcha tan oldi. Asar nima haqida? Asarda ko'tarilgan mavzular juda ham aktual mavzular hisoblanadi. Birinchi o'rinda o'sha hayotda ba'zan biz oddiygina, kichkinagina xursandchiliklarni ham his qilmasdan o'tkazib yuboramiz. Vaholanki biz o'tayotgan har bitta umrimiz, yashayotgan lahzalarimizda xursandchiliklar, turli xil e'tiborga molik narsalar bo'lishi mumkin, lekin biz shiddat bilan o'tib borayotgan zamonda bu narsalarga e'tibor qaratmaymiz. Ba'zan o'zimizni baxtsiz his qilamiz. Bilmaymiz, nimaga, nima uchun o'zimizni baxtsiz his qilamiz, lekin yashayotgan paytimizda voy zerikdim, yo voy men baxtsizman, nima qilishimni bilmayapman deymiz. Vaholanki bizga berilgan eng ulug' ne'mat bu hayot. Biz yashayapmiz. Yashab turganimizni o'zi baxt. Mana shu narsani ham qadriga yetmasdan o'zimizni baxtsiz hisoblaymiz. Asarda ikkita narsa juda ham ko'p tilga olingan va o'sha ikkita narsani ustiga qurilgan. Birinchisi vaqtni qadrlash. Biz juda ham ko'p bu narsalar haqida ko'p takrorlaymiz, vaqtni qadriga yetmaymiz deb. Haqiqatan ham qaraydigan bo'lsangiz, siz ham, men ham, boshqalar ham vaqtimizni ba'zan behuda narsalarga sarflab yuboramiz. Vaqtimiz juda ham ko'p deb yashaymiz. Ha, bu ishni ertaga qilaman, ha, bu ishni boshqa paytga qoldiraman deb. Vaholanki, har bitta soniyamiz o'lchab berilgan. Va biz mana shu berilgan vaqt ichida yashashimiz kerak. Vaqtni qadriga yetishimiz kerak. Asardagi ikkinchi mavzu bu muhabbat mavzusi. Muhabbat Mitch Albom tomonidan hamma narsadan eng ustun turadigan narsa deb qadrlangan. Va haqiqatan ham shunaqa. Oxirgi paytlarida insonlar orasida juda ham ko'p mana bu termin ishlatilib kelinyapti. Oqibat yo'qoldi. Haqiqatan ham insonlar bir-biriga nisbatan mehr hissini tuymay qo'ydi. Ba'zan yaqinlarimizdan xabar olishga vaqtimiz bo'lmay qolishi mumkin.
yoki kimgadir eng yaqin insonlarimizga sizni yaxshi ko'raman deb ayta olmagan bo'lishimiz mumkin va qaysidir ma'noda insonlar orasida qanaqadir to'siq paydo bo'lib qoldi. Biz judayam ko'p maishiy narsalarga e'tiborimizni qaratib, o'sha maishiy narsalar bilan bo'lib qolib, o'zaro muloqot, o'zaro mehr-muhabbat degan narsalarni esdan chiqarib qo'ydik. Va mana shu asarni o'qish davomida biz atrofimizdagi insonlarni qadriga yetishni boshlaymiz. Tasavvur qiling, bugun yoningizda turgan sizning yaqiningiz ertaga yo'q. Ertaga o'lganidan keyin siz afsus chekasiz. U bilan suhbatlashmabman, unga yaxshi ko'rishimni aytmabman deb. Vaholanki hozir bizda vaqt bor. O'sha inson bilan o'tirib suhbat qurishga, unga yaxshi ko'rishimizni aytishga. Mana shu asarni o'qish davomida to'g'risi shaxsan o'zimga ham juda ham katta ta'sir ko'rsatdi. Yaqin insonlarimga ko'proq vaqt ajratadigan bo'ldim. Ko'proq ular bilan real suhbatlarga kirishadigan bo'ldim. Va eng asosiysi vaqtni qadriga yetadigan bo'ldim. Sizlarga ham mana shu asarni tavsiya qilaman. Asarni o'zbekcha tarjimasi internet tarmoqlarida, ijtimoiy tarmoqlarda bor, bemalol topib o'qishingiz mumkin. Facebook'ta ham, Telegram'da ham o'zbek tilida, agar o'zbek tilida bo'lmasa rus tilida va boshqa tillarda bemalol topib o'qishingiz mumkin va albatta o'qib chiqishingizni tavsiya qilaman. Sizga o'zi kichkina bo'lsa ham, sizga juda ham katta taassurotlar uyg'ota oladigan asar hisoblanadi. Hammaga omad tilayman.